Hech kim sezmayapti, lekin urush ostonada. Bora Istanbulga butunlay qaytdi. Dadamni o'ldirganlar meni kim ekanligimni bilishlarini xohlayman. U endi faqat valiyaxt emas. Tepadagi ism. Ustaxonaga sen o't qo'ydingmi? Dadamni o'g'lim Mart dedi. Sen ham Martlarcha javob ber. Sen o't qo'ydingmi? Men yoqdim. Bo'ldimi? Haq bo'lib chiqding. Odamni soyasi. Sherifni kuzgun o'ldirdi. Nega sherifni o'ldirib, Rifatni tirik qoldirding? Dadam ko'rganlarni ko'radi. Hayotda hamma narsaning o'z ma'nosi bor ekan. Meni ma'nom esa sen ekansan. Seni sevib qoldim shekilli.